Bilasiz Abdumalik aka, men bugun ertalab baxtni ko'rdim. Yo'g'e? Qayerda? Shundoq ertalab uyg'onib oynaga qarasam, menga kulib qarab turibdi. Shu emasmi baxt, to'g'rimi? Albatta. Ha, men ham haqiqiy baxtni uylangandan keyin bilganman. Yo'g'e. Ammo kech bo'lgan ekan. Chini Abdumalik aka, baxt go'zallikda, boylikda emas. Ammo lekin biroq tushkunlik kayfiyati uyingizdan ko'ra Bali orollarida tezroq o'tib ketar ekan. Saidaxon, haqiqiy baxt bilasizmi nimada? Nimada? Turna qator terilgan dorixonalar oldidan hech narsa olmay o'tib ketsangiz, ana o'sha haqiqiy baxt. Yashang, salomat bo'ling. Falsafiy fikrlashingizdan ko'rinib turibdiki, bugun ko'rsatuvimiz o'zgacha bo'ladi. Nomiga yarasha bo'ladi. Unda boshladik. Assalomu alaykum azizlar. Bizda o'zgacha xabarlar dasturi yana e'tiboringizda. Assalomu alaykum. Bilasizmi, meni bugungi ish rejam. Xo'sh. Birinchisi, hamkasblarim bilan salomlashish, ikkinchisi internetda o'tirish, uchinchisi hamkasblarim bilan xayrlashish. Ishga kech kelgan xodim tushuntirish xatida shunday yozibdi. Men ishga soat 8 da emas, ataylab soat 10 da keldim. Sababi soat 8 ga kelgan xodimlarning barchasi hech bir ish qilmasdan soat 10 ga qadar choy ichib o'tirishadi. Men bu darajada ko'p choy icha olmayman deb yozgan ekan. To'g'ri. Men ham ertalab ishga kech kelayotganimda rahbarimizga telefon qildim. Mashinam buzilib qolgani sabab biroz kech qolaman dedim. Xo'sh, keyinchi? Avvalo mashinangiz buzilgan bo'lsa, avtobusda keling dedi. Axir mana avtobusim bo'lmasa, qayerdan olaman avtobusni? To'g'ri. O'zi nimaga kech qoldingiz? Ertalab o'rnimdan turayotgandim, bexosdan boshimni yostiqqa urib olib, 2 soatga hushimdan ketib qolsam bo'ladimi? Saidaxon, bilasizmi? Xafa bo'lmang. O'zi siz ayollar doim kech qolib yurasizlar. Umuman mas'uliyatni his qilmaysizlar. Mana masalan, Amerika Qo'shma Shtatida yashaydigan bir erkakning xotini ham doim kech qolib yurar ekan. Hatto ko'p hollarda samolyotlarga ham xotini tufayli kech qolishgan vaqtlari ko'p bo'lgan ekan. Kuni kecha qizining musobaqasiga boshqa shaharga borishga to'g'ri kelibdi. Aeroportga borib, samolyotga chiqish arafasida ayolini qahva ichish kelib qopti. Erining hozir qahva ichish vaqti emas, samolyotga kech qolamiz degan gapiga parvo ham qilmasdan qahva ichishga ketibdi va tabiiyki samolyotga kech qolgan. Turmush o'rtog'i ham bu kech qolishlardan charchagani sababli ayolini kutib o'tirmasdan uchib ketibdi. Shu sababli ayoliga unutilmas saboq beribdi. O'zichi chiroyli ayollar doim kech qolib yurishi shart. Bu yozilmagan qonun, unutmang. To'g'ri, ha, chiroyli ayollar kech qolishi mumkin. Lekin siz nimaga kech qoldingiz? Kulgili emas, hazillarni eshitib, odob uchun kulish kerak bo'lsa, sizni yuzingizni eslayman. Yaxshi, jim turganingiz ma'qul. Bo'lmasa, butun so'z boyligingizni ishlatib qo'yasiz. Jens Strobel qandolat do'koni egasini aytishi bo'yicha, yaqinda uning do'koniga g'arroyib mijoz kiribdi. Xo'sh, kim ekan? Kik. Ha? Siz noto'g'ri eshitmadingiz. Kik kiribdi. Kiklar ham shirinliklarni juda yaxshi ko'rar ekan. Do'konni eshigi ochiq qolganidan foydalanib, kik bemalol kirib, shirinliklar turgan rastani obdon ko'zdan kechiribdi. O'ziga yoqadigan konfet izlabdi. Kuzatuvlaridan so'ng e'tibori iris shirinligida to'xtab, undan bir donasini tatib do'konni tark etibdi. Ajoyib-a? Juda ham ajoyib. Endi bu kikda do'kondan faqatgina shirin xotiralar qoladi. Bilasizmi Saidaxon, Janubiy Afrikadagi fillar esa sotishga olib ketilayotgan apelsinlardan mazza qilib bahramand bo'lishga ulgurishibdi. Gap shundaki, apelsin tashiyotgan katta yuk mashinasi yo'lda buzilib to'xtab qolibdi. Yordamga zudlik bilan katta fillar kela boshladi. Vaholanki, ular yordamga emas, vaziyatdan unumli foydalanib qolish uchun kelishayotgan ekan. Fillar mazza qilib vitaminlarga to'yinib olishibdi. To'g'ri-da, oldinda qish, vitaminlarni to'yib yeydigan pallasi bo'lsa, apelsin egalariga osh bo'lsin deyishdan boshqa ilojisi qolmabdi. To'g'ri.
aziz ayollar, agar tushlikka pishirgan taomingiz turmush o'rtog'ingizning og'zida qolishini istasangiz, nonushtada unga hech narsa bermang. Och o'tirsin. Bir er xotiniga qarab, bugun kechki ovqatga nima yeymiz desa, kechki ovqatdan debdi. A kecha hech narsa qilmoding, kecha ovqat yemoding desa, o'shani 2 kunga yetadigan qilganman. Bir yosh yigit doktorni oldiga kelib, men uzoq umr ko'rishini, abadiy yashashni juda istayman. Buning uchun nima qilishim kerak deb so'rabdi. Xo'sh, vrach esa uylan deb javob berdi. Uylansam abadiy yashaymanmi desa, yo'q. Abadiy yashash istaging yo'qoladi deb javob berdi. Ana, Xitoyning Shandun viloyatidagi maktablarning birida ajoyib hodisa yuz beribdi. Bu yilgi o'quv yiliga 1-sinfni o'ziga 12 juft egzaklar qabul qilinibdi. 12 juftda. Maktab rahbariyati ko'p ham o'ylab o'tirmasdan barcha egzaklarni bir sinfga joylashtirishibdi. Bu bilan egzaklar maktab muhitiga tezda moslashadilar degan fikrni ilgari suribdilar. Abdumalik aka, kecha kitob do'koniga kirsam, muammolarni 50% hal qilish usullari degan kitobga ko'zim tushdi. Darhol ikkitasini sotib oldim. Men esa kecha sinfdoshlarim bilan uchrashuvga bordim. Uchrashdik, yedik, ichdik, mazza qilib kulishdik. Keyin maktab yillarini eslashni boshladik. Shundagina ular umuman boshqa maktabdan ekanliklarini bilib qoldim. Ammo oxiriga qadar sir boy bermadim. Boplatsiz. Agar siz sizdan avvalgi avloddan ancha aqlliroqmiz deb fikr yuritsangiz, adashasiz. Sabab avvalgi avtomobillar qo'llanmasida avtomobil klapanlarni qanday qilib sozlashni o'rgatishgan bo'lsa, hozirgi qo'llanmalarda akkumulyator ichidagi suyuqlikni ichmaslikni so'rashyapti xolos. Voleybolchi qizning nikoh marosimida kelin tomonidan otilgan gulni dugonalari yarim soat davomida umuman yerga tushirmasdan o'ynashdi. Boplashibdi. Kecha xo'jayinim jahl ustida men haqimdagi bor fikrlarni aytib oldi. Bilasizmi? Shundan keyin menday odam bilan yashayotganiga erimga rahmim kelib ketdi. Sayyida Qoyir, siz fikrlashni boshlabsiz. Bu hodisa kamdan kam sodir bo'ladi. Hattoki quyosh tutilishi ko'proq uchraydi. Siz dono fikrlaringizni ko'p aytavermang, Abdumalik aka. Yana tezda tugab qolmasin, axir avlod ajdodlarga yetish kerak. Xotinini tug'ilgan kuniga muzlatgichni yopishtirilgan magnitli o'yinchoq sovg'a qilgan do'stim eng kuchli magnit bo'roniga duch keldi. Jamoat transportlarida, ko'cha-ko'yda, taksida, telefon orqali baland ovozda shaxsiy munosabatlarni hal qiladigan odamlarga iltimosim bor. Shu lahzalarda telefoningizni gromkiy rejimiga qo'yib qo'ying. Baribir eshitishga majbur ekanmiz. Ikki tomonini fikrini ham eshitaylikda. Gapirma. Alo? Ha, xo'jayin, eshitdimi? Gapiravering. Nima gapingiz bor edi? Nima? Yaxshi eshitilmayapti. Qaytaring. Ha, endi yaxshi. Mendan ketyapsiz? Bizni tashlab o'sha tasqara oynigorni oldiga ketyapsizmi? Qanchaga ketyapsiz o'zi? Kechqurungi sizga ovqat qoldiraymi, yo'qmi, bilmoqchiman. Ha, butunlay ketyapsizmi? Obbo jonginam, boshimni qotirdingiz-u a. Bugun men sizga bitta mayka, ikkita paypo sotib olgandim. Endi kim kiyadi ularni? Ha, mayli, ana qo'shnimizga berib yuboraman. Yangi-ku, indamay oladi. Ha, nima deyapsiz, adasi? Sizni oynigoringiz mehribon va muomalali, men zaharilonmi? Ha, buni tushundim. Menga faqat bitta narsani ayting. Noutbukdagi anu ahmoqona o'yinlaringizni o'chirib tashlayveraymi yoki qoldiraymi? Ha, adasi, nimaga do'qurasiz? Jiddiy qaramayapman? Ha, jiddiy gapiryapman axir. Ha, siz faqat bitta savolimga javob bering. Ha, o'sha oynigor yoningizdami? Yoningizda bo'lsa, so'rang. O'tgan safar o'tirishimizga kiyib kelgan oyoq kiyimini nech pulga sotib olibdi? Ha. Menchi, bugun xuddi shuni ancha arzonga ko'rdim-da. Aytib qo'ying o'sha oynigoringizga. Italiyaniki emas tufligi. Ha, Xitoyniki ekan.
Jongina, nimaga asabiylashasiz? Bu holatda o'zim men asabiylashishim kerak. Nimaga Onigornikiga ketib qolganingizni so'rashim kerakmi-da? Jongina, men savolni boshqachasiga beraman. Tasqaralnikiga nima kiyimda ketdingiz? Menga shuni ayting. Havo rang ko'ynakda? Yoqalari tozami-da? Mana sharmanda qilmadingizmi? Har holda har kuni ketib qovatganingiz yo'q edi xotiningiznikidan. Chiroyliroq kiyinib ketsangiz ham bo'lardi. Nima deysiz? Nimaga yig'lamayapman? Voy, g'allatdimisiz? Ay, soat 6-ga parikmaxirga yozilgan bo'lsam, sochimga. Ay, endi nima? Ko'zlarimni qizartirib, ishirib, ko'chaga chiqishim kerakmi? Shu yetmayotdi menga. Voy. Nima dediz? Hamma mol-mulk bizga qoladi? Hech narsa sizga kerak emas deysizmi? Ha, yaxshi. Haligi zaryadkangizni o'yinda o'g'lingizga beraman. O'zinikini yo'qotib kelibdi. Haligi yig'ib qo'ygan pulingizni ishlataman. Ancha muncha yig'ilib qolgandi-ku, to'g'rimi? Shoshmang, anchadan beri sayohatga chiqmagandim. Endi bir o'zim mazza qilib bir chet elga chiqib kelaman. Bo'pti, sobiq erim go'shakni qo'yaman. Nima deysiz? Kevonman deysizmi? Butunlay ketdingiz-ku. Onigor kerak emas. O'ylab ko'ring, yaxshilab o'ylab ko'ring. Men qo'polman. Men zaharmi? Yaxshi ko'rishingizni tushundingiz? Endi kech. Men salonga borishim kerak. Undan keyin samolyotga bilet olishga borishim kerak. Hayır, Oynigorga salom. Ha, aytgancha naboda qaytib kelsangiz, o'g'lingizni darsiga qarab qo'ying, xo'pmi? Bizda o'zgacha xabarlar dasturi davom etadi. Ko'pincha mendan qaysi farzandingiz, o'g'lingiz bilanmi yoki qizingiz bilan ko'proq qiynalasiz deb so'rashadi. Shunda bilasizmi men nima deb javob beraman? Xo'sh, nima deb? Qaynonamni bolasi bilan qiynalaman ko'proq deb javob beraman. Siz qiynalmang. Yaxshisi zamonaviy san'atdan bahramand bo'ling. U bizni yanada qoyil qoldirishda davom etmoqda. Qani? Soha mutaxassislarining xabar berishicha, kuz fasli allaqachon yurtimizda hukmron. Jazirama kunlar ortda qoldi. Ayni dam ko'pchilik qanday kiyim kiyish kerakligi borasida bosh qotiradigan palla. Ya'ni kunduzi issiq, kecha va tonglar anchagina salqin. Shu sababdan ko'chada 4 xil mavsum kiyimlarini ko'rishingiz mumkin. Yomg'ir yog'ishi borasida sinoptiklar hali bir qarorga kelishgani yo'q. Har holda kuz fasli. Yomg'ir yog'ish ehtimoli yoznikidan ko'ra balandroq. Soyabonlaringizni yuzaroq joyga tayyorlab qo'yganingiz maqsadga muvofiqdir. Ko'pchilik insonlar bu faslda kuzgi depressiyaga tushaman deb hayotdan nolib qolishadi. Depressiyaga tushishga qayerdan vaqt topishar ekan? O'qishlar boshlangan bo'lsa, kim maktabga, kim institutga shoshilgan, yo'llar tirband, transportlar yo'lovchilar bilan liq to'la. Asablar tarang tortilgan palada hayotdan zerikish mumkinmi? Aslo yo'q. Men sizga aytsam, hali muzqaymoqlar mavsumi tugamadi. O'zingizga yoqqan muzqaymoqni yeng-da, hayotga kulib boqing. Tabiatni go'zalligidan bahramand bo'ling. Mevalarni paqqos tushirib, organizmingizni vitaminlarga boy eting. Ob-havoni esa har kuni tongda oynadan tashqariga qarab, chuqur-chuqur nafas olib, bilib olaverasiz. Har qanday ob-havoda ham omad shamoli siz tomon esib, baxt baraka yog'ingarchiligi yog'aversin. Ruxshonaxon juda to'g'ri gapni aytdilar. Har kuni ertalab nima kiysam ekan degan savol meni yarim soat vaqtimni oladi. Aniq nima kiyishini biladigan ayollar faqat afsonalarda bo'lsa kerak. Kuzda modani eng vaqtli turgan odam boshqaradi. U ko'chaga nima kiyib chiqsa, qolganlar ham unga qarab kiyinishadi. Oynadan qara, odamlar nima kiyib yuribdi deymiz-ku. Xullas, kuzni barcha ne'matlardan bahramand bo'lishda davom eting. Biz esa bugunchalik sizlar bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling. Yana o'zgacha xabarlar dasturida ko'rishguncha qolamiz. Xayr.